Qaynona endigina asal oydan qaytgan keliniga dedi. Baraka toping qizim. O'g'limni namoz o'qiydigan, masjidga oshiqadigan bo'lishiga sabab bo'ldingiz. Men 30 yilda qila olmagan ishni 30 kunda amalga oshirdingiz dedi ko'z yoshlarini quyib. Kelin esa, onajon, tosh va xazina qissasini bilasizmi? Bir zamonlar kattakon xarsang tosh bo'lib, u yo'lni o'rtasida turar, yo'lovchilarning yo'lini to'sar ekan. Bir kishi uni bolta bilan urib maydalashga harakat qilibdi. 99 marta zarba berib charchab qolibdi. Kuchi yetmabdi. So'ng u yerga bir kishi kelib qolgan ekan, undan: "Ey birodar, toshni maydalashib yuboring", debdi. Yo'lovchi rozi bo'lib toshni qattiq urgan ekan, bir martada yoq bo'linib ketibdi. Qarashsa, xarsang ostida xamyon to'la oltin bor ekan. Bu ikki kishi uni talashib qolishibdi. Yo'lovchi: "Mening zarbam bilan tosh bo'lindi, xazina meniki", debdi. Xullas, bular qozining huzuriga borishibdi. "Unda meni ham qisman haqqim bor, axir men uni 99 marta urdim, charchadim, o'zim bo'laklay olardim", debdi avvalgi kishi. "Yo'q, bunda haqqingiz yo'q, toshni men sindirdim, xazinaning hammasi meniki", debdi ikkinchi kishi. Qozi: "Siz toshni 99 marta urganingiz uchun 99 qismi sizga, bir qissasi esa bo'lganingiz uchun sizga", debdi ikkinchi kishiga. Agar birinchi kishining 99 ta zarbasi bo'lmaganda edi, 100-chi martada tosh bo'linmasdi. Ona 30 yil harakat qilib o'g'liga namoz o'qita olmadi. Kelinining ta'sirida 30 kunda namoz o'qiydigan bo'lganidan quvondi. Kelinning go'zal axloqini qarangki, natijani o'z mehnati deb emas, mushtipar onaning yillar davomida chekkan zahmati besamar ketmaganini e'tirof etib, qaynonasini quvontirdi. Hayotda kimningdir mashaqqati evaziga oson obro' qozonadiganlar kam emas. Bir kishi binoning poydevoridan avvalgi g'ishlardan boshlab ko'taradi, lekin oxirgi g'ishni kimdir kelib qo'yadi va muvaffaqiyat, obro' unga boqib ketadi. Lekin Alloh barchaning amaliy niyatini biladi. Go'zal axloq asli go'zal insonlardagina bo'ladi. Xulosa esa o'zimizdan, azizlar.